g'alaba qozonish qiyin. Chunki shunaqa momentlarni ano qilyapmiz, uramayapmiz. Tanishni savurmasang sang uradi. Odil bechora Odilga rahmim kelib ketdi bechora. Haqiqiy mehnatkash yigit ekan. Bizda oxirgi shans qoldi. Yoki yutishimiz kerak yoki futbol o'ynamasligimiz kerak. Shuning uchun uydagi o'yin umuman otvoryapti, ovut kechib kelsa ham Odil olib kelyapti. Birontasi yiqilib tushsa ham ovut Odil borib qarayapti. Hali 15 minutlik tanaffusga chiqib ketadi-ku hamma. Odil chiqib ketmayapti-da.